Ola. Alo. Kim bu? Chaman, qandaysan? Zo'r, o'zing zo'rmi? Kim bu, tanimanmi? Men Malahat. Ha, Malahat tiyimmi? Qanday zo'rman? Qanday ko'rinmaysan ham? Akangdan chaqirtirib jorsam kelmabsan. Maynada, inamayda birdaniga ish aytuvdi. Opshim chiqolmamdi meni. Ay, anav выпускной nima qildilar? Kuylab oldingmi выпускной ga? A, shu выпускной kuylar bilan bo'lib yuribman bu yerda. Kuylakni bilmam, men otamga aytsam, otam urishib taylayapti. Men aytyapman, pul yo'q deb yuribdi. Bu yerdan otamga men bitta qo'yni sotib olib beraman, ota deb yuribman. O'qishga kirsam kiyim olib beraman deb yuribdi. Shunday men Emasam men kuylak oldim, Chaman. Qanday kuylak olding? To'xtayg'ana joltiray, oqshom toza joltiray, ko'rsang. Dada havasing keladi-da, lekinligi bor-ku. O'zing qilib odam bosib qolyapti, jiraman deb. Unga voyna kecham aytadi, tovoni bir partinka olsangiz deydi, anov qiladi deydi. Kuylak tortib turadi deydi. Shuytama. A, tovoni bir kiysam bo'lama, bo'lmaymi? Jirilmayman men, oyam toliqib ketay, aynalan, jirilmayman men. Sen menga qara, ay, men nam jalabachim kelib ketdi. Otamga aytdim, ota apiring qoni, apiring qoni dedim. Inam manam xolam bordiqdan rayonga borib, toza kunding issida materialni tovug'incha tanlolmay o'ldimda. Inam aytdi, sen sorisan, senga deydi, qizil cho'xtaygina rangi yarashadi. Xolam ham ma'qullash, shuni olib jardim. Ha, anav xolam kelin tikib beryapti, o'zingga qilib.